پیاش دیگه دامه لکه پیشکیت مثلا بوله فهمی دورگاه شب. Assalomu alaykum. Yangi vlogga xush kelibsizlar. Kuningizga yaxshi o'tdimi? Demak, bugungi vlogga Emirates'dan boshladim. Demak, hozir men nima qilmoqchiman? Sizni tanishim orqali men biletni oldim-da, Big Bus tur degan, demak, turistlar ishlatadigan avtobus hisoblanadi. Shunda uchib ko'rmoqchiman Big Bus tur Dubai. Mana Big Bus Dubai degani ko'ryapsizlar. Mana hamma qiz menga hozir biletim registratsiya qilib beradi. Mana kartasini qo'yib qo'yibdi. Ko'ryapsizlar, kort degani karta. Yani bilirsiniz ikkita liniya var, kızıl liniya, yeşil liniya. Hazır. Ha, üçte ekan, demek kok liniyasi bor ekan. Demek kok liniya ko'rasizlar. Dubai Marina'ga borar ekan, o'tdan Palmaga borar ekan, mana bu yerda qopda yo'l ekan-da. Yeşil liniya, demek mana burchalar abgacha kelar ekan. Qizil tur 2 soat ekan, yeşil tur 1 soat ekan, kok tur 1.5 soat ekan. Demek avtobuslar har 20 minut, 15 minut, 20 minutda kelar ekan. Shahar mana juda ham katta, ko'rasizlar. Ajoyib. Demak, qo'limga bilet berishdi, mana ko'rasizlar, yozib qo'yilgan. Demak, bu kun bo'yi soat ertalab 9 dan kechqurungi 9 gacha ishlatish mumkin. Demak, otlarni hech narsani yoshmagan. Sizlar 4 kishi bo'lsangiz, 2 kishi borib kelib, keyin undan keyin yana 2 kishi mana shu bilet ishlatsa bo'ladi. Hech kim bilmasa kerak. Biletning narxi 273 dirham, 75 dollar atrofida ekan. Undan tashqari kechqurungi tur bor ekan. Kechqurungi tur demak bu 55 dollar ekan. Endi bu demak kunduzgi ham kechqurungi ham tur. Agarda endi bir xillan vaqti bo'lmasa, demak kechqurungi tur olishadi. Men bugun ikkita tur qilishga harakat qilaman. Kunduzgi, kechqurungi. Mana avtobuslar. Demak avtobusda bitta eshik. Mana avtobusga chiqyapmiz. Mana avtobusga chiqdik. Chiqqaningizda mana bu yerda xalaki qo'yib qo'yishgan bo'ladi. Shu yerda suv bo'lishi kerak. Mana muzdekkina suv. Kechetarga chiqdik. Mana avtobusni ko'rinishi, tashqarida odamlar bor ekan. Oldidan ko'rinishi. Demak, hozir haqiqiy turist nima sezishini mana hozir ko'raman. Mana bu. Hozir Emirates'dan chiqib Dubai mol tarafiga ketyapmiz. Demak, avtobusda Wi-Fi bor. Bundan tashqari qo'limga mana naushnik berdi. Demak, mana naushnikning apparati bor ekan. Mana bu yerda ko'rasizlar. Shunga taqib qo'yibdi. Mana 12 xil tilda yozib qo'yibdi. 12 xil tilda eshitishingiz mumkin ekan. Avtobus ketayotganda zarfis orqali o'sha yo'l atrofida nima bo'layotganini eshitib ketsa bo'ladi. Katta ko'chaga chiqib oldik. Bu yerda burchaklar ham. Lekin tepadan dahshat ko'rinar ekan. Metroda ketayotganda video qiluvdim Ahmedni. Agar esingizda bo'lsa, endi avtobusga ketib video qilayotgan deb olaman. Avtobus bo'lmoqchilar, chunki Marina ketadigan avtobus ko'proq to'laroq bo'ladi. Demak, men hozir yashil liniyadan qizil liniyaga o'tmoqchiman, lekin bu Dubay bo'lgan yetib borganda. Ha, juda ham ajoyib ko'rinar ekan ikkinchi etapda. Mana. Yomon shamol bo'yapti. Lekin yomon emas manzara. Shamol vaqti. Yo atrof ko'rib ketsa bo'ladi. Har doim kerak manzara. Mana Marriott binolari. Beshinchi mehmonxonasi. Dahshat lekin. Bularga tovar jaqlamanni o'ylamadim jaqlar. Va manzara ajoyib. Avtobus bo'lmish lekin 2-3 ta odam. Kapitelliga mehmonxona bo'lishi kerak. Mana bu zo'r narsa qurilyapti. Singapurga o'xshab qurishyapti mana bu yoqda, ko'rasizlar, katta. Joy juda ham ajoyib manzara, mana shu qayilishdi. Gullarni zo'r ekishgan mana shu yerda. Hamma bino har xil joylashgan, har xil dizaynda qurilgan. Mana bu yoqdagi manzara. Dubai Mall oldiga yaqinlashyapmiz. Mana bizdagi mana uylar ko'rasizlar. Bu yerda vapshe kamroq yuraman chunki bu yerda probka ko'p bo'ladi.
Maintenant, tepadagi yo'ldan yuraman. Pastlik emas. Dubai Mall'gam yetib keldi. Dubai Mall deb yozib qo'ygan. Hozir boshqa avtobusga sakraymiz ham yo'da. Juda ham ko'p ekan avtobuslar. Yetib ham keldi. Ana yana qurilish ketyapti mana bu yerda har doimgidek. Qurilishadi, qurilishadi nimadirlar. Mana boy ko'rsatayotgandek hamma joyda ko'ryapsizlar. Mana apparatlari bor, demak, naushnik bilan tiqib olib eshitsa bo'ladi. Lekin stullari uje quyoshda kuyib ketibdi. Ko'rasizlar, rangi qolmagan, oqarib ketgan. Mana keldi, bitta avtobus turibdi, lekin bu Vosha kompaniyaning avtobusi. Mana ko'rasizlar, Sightseeing Dubai tur ekan, i biz Maminga xos sakraymiz, Mamila ham hozir o'shaqa sakrashyapti. Buniki safa boshqa joyga polni ochiq ekan. Red line. Evet, ben ikinci avtobüsga chiqib oldim. Mana manzara. Qani eski shaharga qarab ketyapmiz hozir. Juda ham ko'p avtobuslar, juda ham ko'p ekan. Lekin u naryodagi o'sha mana bitta qurilayotgan binoni ko'rasizlar, xuddi Singapurdagi Marina Bay degan binoga o'xshab qurishyapti. Titanikka o'xshaydi ko'rasizlar, binoni ustiga joylashgan, ulashgan ustidan. Menimcha ancha buncha zagar olaman bugun yaxshigina. Ko'rdi ko'rayotgan uylarni orqasida o'sha yerda katta shayxi uy joylashgan. Lekin 2-3 km uzoqroqda joylashgan. Lekin o'sha mahallaga kirgandan keyin u yerlarni videoga rasmga olish mumkin emas. Shuni esam juda ham shovqin ekan, lekin o'sha shovqin bo'lganiga bilmadim lekin. Hozir mahalla yo'qmi? Mahallaning orasidan o'tayotganiga shovqin emas, lekin katta ko'chada shunaqangi shovqin, shamol. Konkurent avtobus. Bu rayonlarda ko'rasizlar, parkovka qilish mumkin emas. Endi faqat o'ziniki bo'lsa, u mana uyda qanaqadir ko'rasizlar, ziyofatmi, nimadir bo'yapti. Banketmi? Qo'yil mana. Ko'rasizlar, parkovka mumkin emas, bo'yishgan, tartib bo'yishgan. Mana ishchiluvchi mana katta parkovka quryapti. Bu yerdan o'tib ishchilar Dubai Mall'ga boradi. Yo'l narigi betiga. Mana mana bu yerdagi manzarani qaranglar. Qurilish, yana qurilish. Deyim, nimadir qurilish, ana shovqin, hamma joy shovqinlayapti. Mana bo'lar ekan u manzara, chiroyli. Dahshat manzara. Ko'rasizlar, qurilish, yana bir bor qurilish. Mana City Walk oldidan o'tyapmiz. Mana City Walk qarang. Ertalab hech kim bo'lmasa kerak. Ko'rasizlar. Так, City Walk bu yerda. Hozir City Walk oldini aylab chiqarkan menimcha. I bu yerga boramiz keyin. Kechqurun juda ham odam ko'p. Shunaqa aylanib, manza qilib yuradigan joy bo'lib qoldi. Ertalab bo'mbo'sh mana soat 10 yarimdan oshdi. Mana bitta Laville degan mehmonxona. Demak, shu yerda o'sha ko'pchilik youtuberlar kelganda mana mana shu mehmonxonada yashashyapti. Bilmayman, sponsorlik qilishyaptimi, reklamasi uchun. Yangi uylar tushgan, ko'rasizlar, hammasi sotuvga tushgan. I mana bu yerda ko'rasizlar, bitta bino bor. Demak, bu kichkina mini zapparkni qanaqadir ajoyib bino qilishdi. Ichida qanaqadir o'zini tropiki bor, o'sha yerda qushlar bor, papugaylar bor, qanaqadir hayvonlar bor, qanaqadir ajoyib qilib qo'yishdi. O'shanga bir kun borish kerak. Mana mana shu joy 3 yil oldin vapcha qumiydi, hech narsa yo'q edi. Mana mana shu yerda ko'rasizlar, shuncha narsa quttishdi. Hozir naushnikni eshityapman, demak, Dubay tarixini aytyapti, nechinchi yil tashkil topgan, qaysi sheyxlar bilan, qanaqa hammasi tashkil topishgan, qanaqa o'sha oxirgi emirat qo'shilgan, undan tashqari emiratda qanaqa uylar sotib olish mumkin, qaysi rayonlarda olish mumkin, qanaqa zakonlar chiqqan, masalan, hamma informatsiyani beryapti. Endi juda ham ko'p informatsiya, prosta eshitib ketyapti. City Walk bu tarafidan aylanyapmiz hozir. Manzara ajoyib, mana shu joyni ko'rdi. Yepyangi uylar. City Walk. Mana binolari. Eski shaharga qarab ketyapmiz.
ko'pchilik binolar bitta aslida ishxonalar joylashgan, ofislar. Mana bir xillar uylar bo'ladi, deydi rezidensiya hisoblanadi, kvartiralar. Mashinadagi narxlar juda ham osmonda. Mana bu yerda kelajak muzeyi qurilyapti. Ko'rmoqchilar tushunangi dahshat proyekt. Garden Club. Kurası da keçi kurun cüddü hem acayip park. Ooo dahşat. Ara kurası da cüddü hem acayip park geçen dahşat böyle de yan dayılan koymak için ben. İyi. Ara. Ooo bana Dubai ramkası. Yenge bilet 50 dirhem eken 15 dolar etrafıdı. Şu an bir günü planda var. Degan shaharga keldim. Mana bu katta proyekt qurilayotgan ekan, qaranglar. Wi-Fi center, demak, Wi-Fi center nima degani? Misr ihromlaridan xuddi nimadirlarni kopiya-kopiya qilib olishgan. Lekin chiroyli qilishgan, ko'rasizlar. Xuddi Misr kelib qolgan deysan. Bu yoq uje Gretsiya bo'lib ketdi. Lekin mana eng chiroyli qismi chiroyli qilishgan, rostdan ham Rimga o'xshaydi. Oo, mana mana qaranglar. Tilla sifat qilib o'xshatishibdi. Mana yana, oo. Lekin rostdan ham cho'tki qilishdi kopiyasini. Tam Wi-Fi mehmonxonasi hisoblanadi. Dubayda birinchilardan bo'lib ochilgan joylar hisoblanardi. Oldin mana mana shu oldin dong'i ketgan joylar edi. Hali yangi shahar qurilmasidan oldin. Keyin mana o'zi yangi shahar qurilgandan keyin mana bu yo'q joylar sekin eskirishni boshladi. Targ'ov center kiradigan joylar. Mana bu Dubai Healthcare City, demak Dubai sog'liqni saqlash shaharchasi hisoblanadi. Talabalar shaharchasi masalan yozib qo'ygan. Доставляемыми из самых известных клиник и больниц со всего мира. Это один из самых больших медицинских районов в этом регионе, предлагающий высокие стандарты медицинского лечения. В целом проект включает в себя создание учреждений здравоохранения, больниц и клиник, медицинских и фитнес-центров, лабораторий, научно-исследовательских. Sheikh Rashid Hospital hisoblanadi. Rossiya eski shahar atrofidamiz. Mana nari yo'lda deyri. Mana bu Sheikh Sinisini uyiga, endi hech narsa ko'rinmayapti bu yerda. Urjumanga keldik mana. Shahar muzeyli joyga keldik. Juda ham qadimgi joylar ekan. Endi faqat turist keladigan joy ekan, ko'rasizlar. Bizim bir yaqin yetib kelguncha ancha-muncha vaqt ketdi, probkada. Sheyx Zayed 100 yilligi deb yozib qo'yibdi. Hamda ko'rasizlar 1918-yil, 2018-yil. Ey, mana muzeydan chiqdik-da, hozir ketyapman, lekin boshqa avtobusga chiqdim. Hozir odam juda ham ko'p. Quyoshda ketyapman, lekin pishib ketmasam bo'ldi, pomidorga o'xshab. Mana sekin ketyapmiz, probka ko'p yon atrofda. Shaharda parkovkalar har doim to'lib bo'ladi, topish juda qiyin. Metro stansiyasi qadimicha bo'lgan.
من بیاده پورت جایلشگن که آت پورت درسته نهر یاده کیمه لدرسته اوه اینه کیمه درسته توریشتی چیزکی کیمه پورت من هم ده اسکی جاییده هریتیج ویلش دیمه بو یاب بو فازر ریمونت اکن سو نهر یا بیتی گو تولمزه مله تونل چیستی؟ بود تی یعنی خورلشله دیر دوبای دامزه حاضر که دو مترو ستنس ترکته حقیقتا آب کی توت بزنه من ها تل بزرگی کلدی شده این کب تل سات شده مشده مش محله لی ایچکر را ده کچکن کچکن کچه لده فت بازار سی جای لشکن بگرو سلم هم مگزینه همه جا تل بایاتفته نریا ده این راس کب تل بازار دیمین خواست دو کریزگی بارمزه و نالدم هم افتوبوس کشت مخشیدم بو لنه کنکورنتی که کوراسل باشه که افتوبوس کنادری اشرا چرالی را ریکلامه داره بلن این بو امریز گروپ دیمین وش امریز کمپانیه سی قریب کن حاضر از گینه اوچ ایلن کورمزه شهر کورمزه دیمین من بیلیتینگ کرر کن بو شنگی 50 درخم طول میمم من دیمین بو بر ساعت ایلنه ده ای قیت کلمزه که افتوبوس گوترب دوبای ما رو گیتم زر منه تشکره منه سو افتوبوس لره بار نه عبر دیله ده مو کراسه لنه بدم که بات ده دیمه بله بودن آدم لنه آله بیقی سو نریا بیتی که آبار پایده بله بردر خم نه کشی باشه که طوله که بات کراسه لنه اینده بو خنه در قدیمی ترانسپرته شنو سخلب خالشته شنو لیکن کبچه لیشله چه سو نرگی بیتی گوش کن دیمه دیر دوبای دن بر دوبای گوت لده میمنه خواست قیق چیدی دو کروی زیلده و شنگه خواست ایلن هم ده شهر و بیادن کورنش درست ده آدم کب این نقه طولن اصلا یاش کات دادم لالر کن شهر شو خونی و خالده ده چکین تینچ کنی که دوام بزن بکن نسوله ده عجب مزاره درم ایسک ایسک خیق ده باره کن بله کرک خیق ده روزه گره جایم قزو مسو لیکن من یعنی کورسات سه بولادن و من ارسانه یعنی کورسلی ایسکی دوبای من ایسکی دوبای شنها کورنشته من مشت پیدا بگن دوبای که این شدن که این شهر گروباش لانه بخود تلاش کید گیا من کورنشه من همه کت افتوبس بر برگه کن کورین بیگ بس تور بلند سیتی سایتنین آلدم بیت دمش بیگ بس تور بولاده اون طرف دیگه این بیار گوت گیده دمی کت بب گیچته حاضر اگر دش مثلا اون چون سی هم بار واشه چی تور من این مدر ساچ شد مروش نی نخه پیوه گه چی ساچ شد پیوه مروش نی بای سیلنگ سی بای افتوبس من میادم اوتوده دیمی ایلانه نریادن سو تیگیدن اوتده گولد سوکتن اوتده من نرسی کل داده بزن نریادن آش دیگیم این من حاض بیادن کورنجون غریله این بیاخت این چکرگی قرب که داده کلیک درم که برم ایسک شهر کورنشون اقه دیمی اون قل بر دوبای چپ قل دیر دوبای دوبای من مشی آجایل دن راش رنشی باش لنب که این اوزو ایچکر را یه شهر او طرف که اوچشگیم من هم که نمه دارم خوش بوده لیکن ایسکی چه دیزاین ده خوش بوده کروسله من هم یگر موت زیلی بیناله همه سه کروسله داشت کندیسانیر لر بالکون ده جایلش کن دیمه یینگی ویلان کندیسانیر اوجه شون داد پتالوک کولم کت کن بولد ده هوا تورتا دیگن جایه دیمه تام ده بولده لیکن من ایسکی دوم لده کروسله همه سه کندیسانیر لر بالکون لر ده جایلش کن هم لیکن ایسکی قیق نه کروسله من مشل دو کریز من بزنیم ماشین گفت گنده که تام ده بیتسته این مثلا توریسم ده بو آدم کب همه زیرگی اترپ تزگیده بکن عرب چه اشلو خوب کشته من بیده چرایلی یختلی ترگنه گه ای من ینگی دوبای کورون واتلی کورات گندرسلی ای ارکسته او نریاده دوبای فریم دیمه دوبای رم کسیم کورون واتلی دیمه چپ طرفته نمیاده ایم چرایلی یختلی دربته و همه غره جگر این یخته چه یلتلیر گرلی که من این کت بانک که بیناسه من امریتس ام بی دی نیشنل بانک آف دوبای دیده من یختل بیادن کورون وقته من چپ طرف دیگه تیگر دیگه یخته ای که چراری یختل وقته من هم یه بینگ کنادر جای اسکی خیخ لنه بخته سبسته گیره من ایده جده یم کب هم موشنگی خراغات ده دیگه راست برم جده یم کب میگه مشی کن راد که منظره مشی منظره اشلی دوری که باده بلگم
Bo'ldi, menimcha sayohatimizni tugatdik, chunki qayt qayilyapti u yoqqa. Agar adashmasam, Naryoda Dubai Creek degan park joylashgan. Kipargandera men aeroportga yaqinlashgan sari binolar chiroyliroq, kattaroq tushganda, eski shaharda kichkinaroq mana. Bu yoq eski shahar. Ham manzarani ham har kun ko'ra olmaysan, lekin qanaqadir neobichni manzara to'rs. Bo'ldi, tur ham tugadi. Yaqinlashyapmiz. Mana u endi yaxta kelyapti, ko'rayotgandirsizlar. Ha, pastdan boshqacharoq ko'rinar ekan, qaranglar. Ha. Demak, kechqurun bo'ldi, ujinli bo'ladi. Bufet ujinli ko'ryapsizlar. Ovqatlanish idishlari turibdi. Kechqurun odamlar mana shu ovqatlanib, aylanib dam olishadi. Kechqurun odamlar mana shu ovqatlanib, dam olib, tepada shahar ko'rishadi. Endi eski shahar. Mana shuncha talaba turist turibdi, bizdan kechiqishadi mana shu Dokriz degan lotkaga. Endi avtobusga chiqdik, qanaqadir gip chiqdi bo'ldi. Bir yana gip gapirib turibdi Filippinis bola. Jon berib gapiryapti, nimalar dedi. Mana ketyapmiz, Dubay mol tarafiga ketyapmiz bo'ldi. Eski shahar yetadi bizga. Shunda mana yuk tashiydigan karga. Qayiqlik Eronga olib ketarkan mollarni o'tdan olib kelib bu yoqqa masalan aylantirib o'shar ekan. Mana anini chiroyli qilishni ko'rasizlar. Solnishi batareya. Dahshat bo'ladi shu. Qurilyapti shu yerda dahshat narsa yaqinda ochiladi. Bo'ldi, deyradan ketyapmiz. Eski shahar bo'ylab sayohat ham tugadi. Mana eski shahar metrosi, qizil liniya. Mana Dubai Creek, Gofli joylardan o'tyapmiz hozir. Demak, Deyra Dubaydan bar Dubayga o'tyapmiz. Mana manzara chiroyli. Ko'ryapsizlar. O'o, juda ham chiroyli manzara. Demak, o'ng qo'lda Deyra Dubay, chap qo'lda bar Dubay. Mana Raffles Dubai bo'yiga vafi joylar ko'ryapsizlar. Taksida men bo'tdi chaqirmagan mehmonman. Buni ham balki bo'tdi taklifnomalar bilandir. Balki internetda ko'rib chop yetib keldim. Bu yoqqa bilasizlar, endi ush kino boshlanib bo'lgan ekan.